Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yana bir bor hammaga Jizzax Osiyo Chorva bozoridan Ozod Norbek, xudo xolasa yana sizlar bilan aloqada bo'lamiz akalar. Voy voy voy, mana sizga bozor. Xo'p, bugungi sanamiz 5-oktyabr 2025-yil bo'ladi. Jizzax Osiyo Chorva mol bozoridan nasib bo'lsa yana video qilgani keldik. Xo'p, akalar, o'sha gap, podeshkani bosasizlar, laykni bosasizlar, kommentni gumburlatasizlar. Biz boshlaymiz xudo xolasa. Ozroqgina kamroq uxlaganman, ma'zur tutasizlar, shuning uchun ozroqgina gapimni adashib qo'ygan bo'lsa, oldindan, ya'ni avvalo uzr so'rayman. Assalomu alaykum. Aka, nima bo'ldi? Necha puldan bo'ldi? 18,5. Barakasini bersin. Xo'p, ozroqgina kam uxlaganman. Akalar, to'g'ri tushunasizlar, 24 soat ichiga bir 2 soatgina uxlaganman. Ilojim yo'q, mana shu bozorga. Xudo xolasa mana keldik yana. Like-ni bosdingizmi, kanalga obuna bo'ldingizmi? Biz boshlaymiz. Ketdi. Xo'sh, akalarim, ketdik xudo xolasa. Ana endi qo'chqorlarga o'tamiz xudo xolasa. Assalomu alaykum aka, charchamadingizmi? Qaysi kimdan ekan bu? Men egasi mana aka, sizdanmi? Assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Savollaringiz yaxshi. O'zingizga so'rayim. O'zingizga so'rayim. Ana inamak haydaga o'sha ana zodaganlardan puli ko'p qo'y ko'p akalardan deb. Nechta bor ekan bu yerda? 18 ta. 18 ta. Tishi nima bo'lardi aka? Ishak. Ishak, ha? Tishi ishak. Egasini o'zi bilsa kerak aka. Aka, necha puldan xudo xolasa bermadingiz? Yo, berildi, olindi. Olindimi? Necha puldan? 5 million 400 dan. 5 million 400 dan, ha? O'zingiz oldingizmi? Yo'q, sotdim. Sotdingiz, ha? Aka, qayerda o'tirish xudo xolasa? 20 ta bor. Xo'p, akalar, mana sizga. 5 million 300 dan dedingiz, ha? 5 million 400. 5 million 400 mingdan. Barakasini bersin aka. Zo'r bo'pti, havas qildik. Mana sizga. Ya. Yo, yog'dillar aka. Charchamanglar, rahmat. Assalomu alaykum. Qo'rmanglar aka, yaxshimisizlar, charchamaymisizlar? Nima bo'lyapti narxi hozir aka? Necha puldan yo'q? Necha puldan bermadingiz? 10 million. Ikkalasini bir joydami? Ikkalasini bir joyda 10 million 100. Egasini ham olib qo'ying. Yo'q, akajon, egalarini o'ziga mumkin emas. Yo'q, olavering. Olaveraymi? Olaveraymi aka? Ya bo'ldi, ana, yo'q, bo'ldi aka. Aka, egasi yo'q deyishdi ana sizga. Barakasini bersin aka. Tish buzgan, ha? Rahmat. Mana sizga yana akalar, xudo xolasa, mana shu qo'zisi ham borga o'xshayapti. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Narxnoma so'rasak bo'ladimi? Tish qanaqa ekan aka? Qo'zisi ham bormi? Yo'q, hammasi qo'zimi? Hammasi qo'zi ekan. Nechta berdi donaga? Nechta? 6 ta. Nech puldan bermadingiz bularni? 5 milliondan. 5 milliondan akalar mana sizga yo'q. Ana bitta Saraydan tanish ekan bordi ukajon. Hadi mana bu dumbasi pastga qaragan emas, tepaga qaraganni olavergan deydi. Mana sizga chiqib bo'lsa ulardan ko'rsatamiz. Aka, rahmat, barakasini bersin. Bu tarafda kim bor ekan? Assalomu alaykum. Ana qo'y bozorida hamma odam boy bo'ladi-da. Hammasini qo'yib borda. Hech bo'lmagan 4 ta 5 ta. Sharob aka, assalomu alaykum. Sharob boy desak bo'lar ekan-a? Biz ana inomarka qayta go'sht qilaman aka. Nechta bor ekan? Donaga nechta hozir berdi? Berdi o'zida. 8 ta nima? Dehqonchilik, tirikchilik sizlarniki? Tirikchilikniki. Xo'p, tushunarli. Bu tishi nima ekan bo'ladi? Ishak. Ishak. Aha, nech puldan bermadingiz bularni? 5,5 dan bermadim, 5,600 dan. 56 qildimi? 56 ga 3 ta katta. Ha, 3 ta kattani 56 dan qildi. Obshi bitta joyga so'rashdimi? 52 dan. 52 dan so'rashdi, yo'q, berilmadi, ha? Bo'ldi, barakasini bersin aka. 52 dan bir joyda. Amakijon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sotib oldingizmi yo sotilyaptimi xudo xolasa? Aha, nech puldan bermadingiz? 37. 37 dan. Qo'zilar ha hali? Hali qo'zi qo'chqor 37 dan yo'q. Dumbasini ko'rsatay mana. Dumbasi. Mana mana lekin katta ekan ancha mana. Amaki rahmat, barakasini bersin. Assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Xo'p bo'ladi aka, xo'p. Egasi kim? Kim bilan gaplashamiz? Ya aka, o'zing ko'rsatmayman, narxini aytinglar, indamagidan ketamiz xudo xolasa aka. Nima bo'ldi? Nech puldan aka? 38 dan bir joyda. Sheqqachami? Hammasi necha bosh bor bu yerda? 15 ta. Tish buzgani bormi yo hammasi qo'zimi? Hammasi qo'zi. 30 nechidan? 38 dan quyuq suyuq akalar. Tanlab olishga nima so'rashdi? So'rashmadi, tanlab olishga yo'q. Barakasini bersin. Mana sizga. Assalomu alaykum. Aka, akani o'zi biladilar bizni. Aka, nechta bor? 7 ta. 7 ta. Bari qo'zi ekan a? Bari qo'zi. Nechi puldan bermadingiz? 42 dan qilyapti. 4200 dan qilib bermadingizmi? Voy akalar, mana sizga 4200 mingdan. Voy, kamiga fikrlarni yozib ketinglar. Qani qimmat bo'lsa qimmat ekan, ozod deb qo'yinglar. Arzon bo'lsa arzon deb qo'yinglar. Ana o'rgatsalaring, unisidan bunisidan video qo'ysalaring, akalar, xudo xohlasa hammasini qilaveramiz bu yerni. Ana 42 dan yo'q. Yo'q. Voy, barakasini bersin akam. Mana sizga. Zo'r aka, rahmat. Xo'sh, qaysidan ko'rsamiz, qaysidan ko'rsamiz? Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Aka, uydagilar yaxshimi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat aka, qimirlayotibmiz. Rahmat aka. Assalomu alaykum aka, hormang. Charchamadingizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Bu nima paroda bu? Arashanda chatishganimi? Yo, jaydarimi? Endi ana sarg'ayib ketsa hamma o'zi arashanga o'tib oldi-ku. Ana. Tishi nima bo'ladi aka? Qo'zi. Qo'zi hammasi. Yo'q, ikkalasi qo'zi. Mana bu ikkalasi qo'zi. Bunisi shek. Mana ishshaklar akalar. Bunisi cho'ri, bunisi cho'ri, bunisi ishshak. Aha. Nechi pul qilib bermadingiz? Narxi ikkalasini 13,5 qilib. Ikkalasini 13,5 bir joyda. 6,5 qilib. Bunisini 6,5. Mana unisini 48 qilib. 48 bermadingiz. Voy voy voy, barakasini bersin, barakasini bersin aka. Ana. Mana bu qo'zisi zo'r ekan. Aka rahmat, salomat bo'ling. Voy, amakijon uzr a. Xo'sh, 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 xo'sh. Nima qilamiz? Qayerga o'tamiz? Qayerga o'tamiz? Amaki tishi nima ekan buni? Assalomu alaykum. Tishi ham ekan. Necha pul qilishdi buni? Vaqti o'tdi, sal kech qoldi. Necha pul qilishdi? Necha pul? 10 million. Bozor necha pul qildi? 6 qildi, bermadingiz. Barakasini bersin. 6 millionga yo'q. Ha, shunday. 6 millionga yo'q. Chekini o'tib beradi. Nima qayerdan olib chiqaman? Egasi kim aka? Ozod Norbek Qudrasov, Jizzax mol qo'y bozori yo'lsa chiqa. Mana shu odam tushyapti, mana. Kim bilan gaplashamiz? Aka bilanmi? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Akam assalomu alaykum. Qachon sog'ligingiz yaxshimi? Nechta bor bu yerda? Bu yerda 20 ta bor aka. 20 ta bor, ha? Barisi qo'zimi? Bari qo'zi qo'shqor. Bari qo'zi qo'shqorlar. U tarafdan pastdan ko'tarilib kelgan ekan, ha? Nech puldan qilib bermadingiz? 4 milliondan bir joyda so'rayapti. Bir joyda 4 milliondan yo'q. Katta-kattalar saylab olishga nech puldan bermadingiz? Yo so'rashmadimi hali unga? Bir joyda so'rashdi, ana sizga akalar. Bir joyda 4 milliondan berishmabdi. Barakasini bersin. Aka rahmat, salomat bo'ling. Ana sizga. Assalomu alaykum. Aka xo'rmang. Necha pul so'rashdi? 9,5 dedi. 9 million 300. Ikki qo'zimi bu yo buzganmi aka tish? Qo'zi, ha? Barakasini bersin. Aka rahmat. Aka necha pulga xudo xohlasa baraka bo'lsin? 3 million 800 ga bo'ldi. 3 million 800. Barakasini bersin. Qo'zicha 3 million 800 ga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, nima bo'lyapti? Sog'ligingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Uydagilar yaxshimi? Nechta bor? 31 ta qo'rada bilan bor. Qo'rada, ana qo'rada ham sizlardan. Aha. 10 tasini boyladingiz. Nima bo'ladi tishi? Qo'zim bari? Qo'zi ham. Urg'ochi erkak? Bari qo'chqor. U tarafdagilar hammi? Aha, nech puldan yo'q? Ular 36 37 dan so'rayapti. 36 37 dan bozor so'rayapti, bermadilar. 36 37 dan akalar, mana sizga. U tarafda bir qo'ra bor, ularni ham ko'rsatamiz. Bu yerda ham ko'rsatib qo'yaylik. Assalomu alaykum, akalar, hormanglar, yaxshimisizlar, mana sizga. Shumidi? Adashtirmadimmi qo'rani? Ana sizga. Kattalari bor. Ha, orada katta-kattalari ham bor ekan. Qanchadan bermadingiz bir joyda dedingiz? 4ga yaqin so'rayapti. 4ga yaqin ha bulardi. Bulardi 4ga yaqin. Bormi yana orqasi buni? Bor. Orqasi bor. Nima qilamiz? Nomer qoldiramizmi? Ayting nomer. 88 88 009 009 22 57. 22 57. Dastavkasi bor xudo xohlasa, gaplashsa bo'ladi, ha? Dastavkasi ham bor, pulni ham kelishayotgan joyi bo'ladi akalar. Dastavka bu yog'i Toshkentgacha. Siz bilan gaplashamiz yo o'g'lingiz bilan? O'g'lim. O'g'lingiz bilan. Akadan 5 ta olaylik. O'sha gap. Bizga nimadir chiqarasiz, bizga chiqargan narsani olayotgan odamga berasiz. Bo'ladimi? Telefon qilasizlar akalar, charchamang. Salomat bo'ling. Qaysi? Ular hammi? Bo'ldi, bo'ldi. Hozir uni ham ko'rsatamiz. Hozir u tarafda sog'liq ham bor ekan. Ana bu qo'ylarni ko'rsatamizmi? Yo'q, ikki boshqa ikkalasi ekanda. Bo'ldi. Bu ikkovi, yana qaysi ikkovi? Bu ikkovimi? Aytish to'g'ri. 52 dan kami bor. Gap ya sizdan da. 4,5dan berasan. 4 ham demadim. Boshqa ham demadim. Ha? Ha? Mana ikkovi bo'ladi hozir. Ha, bu Bu ikkovi qalay 4,5 bo'ladi? Shu 52 qilyapti, bermayapman. Shuncha aytyapmiz. Assalomu alaykum, amakijon, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Nima bo'lyapti? Norozi. Assalomu alaykum. Ketdi amakim, ketdi amakim. Ilhomga berildi amakim. Amakim qo'ymaylar. Baraka o'ynab kelib. Voy, mana ularni 52 dan bermayaptilar ekan akam. Baraka o'ynab kelib. Bor deb ber. Bor deb beraman. Bor elimiz. Bor. Mana oxir gapim. Mana 46 ma'qul bo'lsa ber, bo'lmasa turaver. Baraka o'ynab. Bor. Yo'qmi? Yo'q, bor, yurasiz. Amakijon, kim olarman? Qayoqqa yuraman? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu odam qayoqqa yuradi? Oh. Aka, nechta bor? 7 ta qoldi. Nech puldan bermadingiz? Bir joyga 4,5 dan so'rayapti, bitta, ikkita har xil 47, 5 million chi so'rayapti. Salim bor. Berasanmi? Beraman, yurasiz. Barakasini bersin. 46 tiniq ma'qul bo'lsa beramiz turib, bob baraka o'ynab oxiri gap. Boshqa gapirolmayman. Assalomu alaykum akaginam. Aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Bular nima bu? Sog'liqlarmi aka? Sog'liq. Tishi nima ekan bular? Tishi 3 tuqqan qo'ylar. 3 tuqqan. Aha. Qochmaganmi? Qochgan. Qochgan, ha? O'zi qochmagani qolmadi yo'q. Menimcha dalada yurgan hammasi qochgan. Uyda bitta ikkita bo'lmasa, odamlarda. Nech puldan qildi bular? Bulardagi 3,8 million dan bir joyga. 38 dan bir joyda yo'q. Nechta dona dedingiz donaga? Nechta bor dedingiz? Bu yerda 20 ta. 20 ta bor. Yana bormi orqasi? Boyani o'kazda ko'ruvdim, anondan bor ekan, qo'chqorlar bor dedi. O'sha nomerda qoldiramiz yo sog'liq qadrini nomer beramizmi? 95. Xo'p, sog'liqlar akalar, sog'liqlar qizil bo'lsa akalarga aloqaga chiqarasizlar. 95 553 553 0203 0203. Qiziqqanlar sog'liqlardan yana bor. Telefon qilasizlar. Sog'liqlardan yana bor. Dastavkasini qilib beramiz aka. Boya o'kazga aytgan gapim, nimadir chiqsa, sotib olinsa, olayotgan odamga bizga bergan haqqingizni ularga chiqarib berasiz. Rozimisiz? Salomat bo'ling aka. Yaxshiliklarda ko'rishaylik. Charchamang. Voy, aravani o'zida turibdi-ku bular. Assalomu alaykum. Akalar, xormanglar. Videosi bo'ladimi? Charchamayapsizmi akam? Tinchmisiz? Nechta bor aka? 20 ta berdim. 20 ta. Qochgan hammasi. Tishi nima tishi? Tishi 2 tug'gan, 3 tug'gan. 2 tuqqan, 3 tuqqan. Qarisi bormi yo'qmi? Yo'q, buni qarisi yo'q, ha? Nech puldan qildi bermadingiz? Hali savdosi chiqdi. Ya, nech pul so'rayapsiz? 5 million gap bo'ldi. 5 million gaplashgan joyi bor, ha? Yashang akam, barakasini bersin. Ana sizga. Aka, rahmat, salomat bo'ling. Akam ichkari sizdanmi? Assalomu alaykum. Sizdanmi bular? Bular urg'ochilarmi bari? Hammasi urg'ochi. Ba, hammasi urg'ochi. Qo'zilar ha, hali ana to'qlimi bular nima bu? Qo'zi, qo'zi. Qo'zilar. Hali qo'shmagan ha bular. Keyingi yilgami xudo xolasa bular? Aha, nech puldan bermadingiz? YouTube'ga chiqasan uni. Aka, nech puldan bermadingiz? 33 dan bermadim. 3 million 300 dan. 35 dan, 3 million 500 mingga ikkita sotdim. Aha, akalar 33 dan berilmagan bir joyga donaga tanlab olishga ikkitasini 35 dan beribdilar. Endi iloji yo'q, shakiramadik. Aka, barakasini bersin. Salomat bo'ling. Rahmat bo'lsin yana. Rahmat aka. Akam, assalomu alaykum. Qo'rmang. Bular olindimi? Ha? Sotiladi. Nima bo'lyapti akam bular? Urg'ochi erkak aralashmay, hamma sog'liqlarmi? Aha. Qo'zisi ham bormi ichida? To'qli alohida. Aha, nech puldan bermadingiz? 3,5 dan. To'qlilarni 3,5 dan qildi. Aha, bularni katta ikkitani. 3tami? 4 ta katta ekan, ha. Ikkita qorasini 6 milliondan, narigi 6 milliondan. 5 million 500. 5 million 500. Bunisi junlisi 4,5. Barisi qochgan, ha? Barakasini bersin. Bo'ldi, bo'ldi. Bular qochmagan. Barakasini bersin aka. Xo'p, mana bundan ko'rsatamizmi akalar? Nima deysizlar? Shular ko'rsatamizmi? Bu boya sotilganlar. Qani, kim bilan gaplashamiz bularda? Kimdan ko'rsatsak bo'ladi? Assalomu alaykum. Kim ekan egasi? Aka, egasi kim ekan buni? Buni egasini topolmayapmiz. Shu yerdan shunday kirib aylanib ketamiz akalar. Akam assalomu alaykum, bormi? Nechta bor bu yerda? 12 ta. 12 ta. Qo'zilarmi bari? Aha, nech puldan bermadingiz? Xo'p aka, xo'p. Nech puldan bermadingiz aka? Mana bo'g'ildi. Qanchadan? 37 dan yo'q. 37 dan yo'q. 3 700 dan berishmabdi. Barakasini bersin. Aka rahmat. Ya, akajon, o'zlariga, o'zlariga mumkin aka. Ikkala aka ikkalamiz gaplashib video qilamiz, mayli, nima deysiz? Ana sizga ana shunaqa qilasiz. Aka nima bo'ldi narxlar? Assalomu alaykum. 11 millionga bermayapti. To'rttasi bir joydami? 11 million bo'lsa qanchadan tushadi shunda? O'rta hisobda 3 million 750 dan. 750 dan. Barakasini bersin. 2 million 750. Ha, 2 million 750 dan. Bu qo'zi qo'chqorlarmi bular yo urg'ochisimi bu? Qo'zi qo'chqor. Qo'zi qo'chqorlar. Rahmat, barakasini bersin. 2 million 700 dan. Amaki assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'laringiz yaxshimi? Dehqonchilikmi, tirikchilikmi? Dehqonchilik. Qayerdansiz? Arnasoy 23. Arnasoy 23. Xorazmmidi yo Samarqandmidi? Xorazm sovxozi. Ey, yashang. Nechta bor bu yerda? 12 ta bor. Bari qo'zi qo'chqorlarmi? Yashang. Nech puldan bermadim dedingiz? 41 34 yarimdan. 41 34 yarimdan? Donasi 34 yarimdan 41 millionga bergan. Ha, bo'ldi. Akalar bir joyda 41,5 millionga, donasi 34 dan, ha? 3 million 34 yarimdan 3 million 450 mingdan yo'q. Barakasini bersin aka. Ana narx-navolar bilan tanishyapsiz. Like-ni bosing, kommentga fikrlarni yozing. Voy, sizlar qancha ko'p like-ni bosib, motivatsiya bersalar akalar biz videoni qilaveramiz bu yoqini. Xo'p, qaysini ko'rsatamiz? Aka nima bo'lyapti aka narxlari? Kim aytadi? Sizdanmi? O'zingizni ko'rsatmayman akam. Assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Nechta bor? Bu 5 ta bor. Bir yerda 2,5 urg'ochi, erkak. Urg'och hamma. Hammasi urg'ochi. Bir joyda 2,5 dan so'rashgan? 2,5 so'rashgan, bermagan. Yo'q, bermadingiz. Oshsa ko'ramiz. Hozir bir pasdan keyin olsa o'shanga beramizmi aka? Yo'q. Unga yo'qmi? Ha, xudo xohlasa aka, sotaman deb kelgansiz. Barakasini bersin aka. Salomat bo'ling. Xo'sh, 2,5 dan yo'q. Chamani olyapsizlarmi akalar? Akam assalomu alaykum. Sizdanmi? Yo'q. Aka sizdanmi? Egasi kim? Akam assalomu alaykum. Ana bozor bo'rilar deymiz-ku. Narx qanday bugun o'zingiz uchun? Bular. Bilaman. Ana olarmonga qimmat, sotarmonga arzon. Olgan odam 1 kilo 1,5 kilo go'sht foyda qiladi. Foyda qiladi, qassoblar? Faqat qassoblardan. Dehqonni bilmayman. Dehqon. O'zi qassoblar chaman urib qo'yadi ko'zda. Barakasini beraversin. Xo'p, akalar, buni egasi yo'q. Prosta bitta tanish qassob aka chiqib qoldi, o'sha aka bilan hangama qildik. Aka nech puldan bermayapsiz? Yo'q, savdo qilyapti. Nech pul qildingiz? 3 million, 3 million 400 mingdan. 3 million 400 dan bir joyda yo'q. Barakasini bersin aka. 3 million 400 dan bir joyda yo'q. Hozir akam. Sotildimi deyman. Assalomu alaykum. Xormanglar. Mana shu pulni ko'rsam o'zimniki emas degan xursand bo'lib kutib kelaveraman. Ha, akam assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Mana shu balamni hangama qil. Bo'ldi aka, nima bo'ldi? Nech pul ketyapti? Mana u ketdi. 21 ga. 21 ga 2 million 100. Urg'ochi erkak? Urg'ochi. Mana xudo xolasa obarib bir kun karantin qilib, albinchani berib, ukollarni qilib, xudo xolasa yaxshi kutadi. Bu dalada yurganmidi? Dalada yurgan, ha, o'zi. Aybarriq. Ha, ana pachkalar ichida yuraverib, bu non qolmay qolibdi-da, sal shustr emas ekanda bu. Ha, barakasini bersin. Barakasini bersin. Aka, tinch bo'linglar, salomat bo'linglar, rahmat. Assalomu alaykum, akaginam. Assalomu alaykum. 6 ta. Urg'ochi erkak? 2. Erkak hammasi. Aha. Qo'zi qo'chqorlar, ha? Nech puldan yo'q, bermadingiz? 3 milliondan bermadingizmi? 3 milliondan berilmadi. Yaxshi qilibdi-ku. Ya hali vaqt bormi? Ha, odamlar sal qon yugursin, ha? Odamlar sal qon yugursin. Barakasini bersin aka. Salomat bo'ling. Xo'p, mana bu yerda nima bo'lyapti amakim bilan? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yo'q, yo'q debdilar aka. O'zing yaxshimisan? Rahmat aka, o'zingiz tinchmisiz? Nima, bitta joyda bo'lyaptimi savdo? Aka, nech pul qildingiz? Assalomu alaykum. Bir joyda. Ikkalasi 9 millionmi? Tishi nima ekan buni? Soq chori. Barakasi bersin. Bularchi? Ya, shart emas, chiqib qo'ying. O'zini olib qo'ymaydi. Qiynamaylar aka. Akalar nech puldan oldilaring? Amaki nechi puldan oldingiz? Yo'q, sotiladi. Sotiladimi endimi? Ha, barakasini beraversin. Aka, ichkari kim bundan aka, sizdanmi? Assalomu alaykum. Ya, biz internetga aka narx-navolar bilan qiziqib yuramiz faqat. Nima bu yerda urg'ochi erkak? Qo'chqor. Qo'chqor hammasi. Tishi qo'zimi? Qo'zi. Buzganlari yo'qmi tish buzgani? Yo'q. Voy voy voy, bu qaysani u? Dekabrskilarmi bular? Ha. Nechi puldan qildi buni? Quloq tozami hammasini? Hammasi toza. Nechi puldan qildi bermadingiz? 4 milliondan bermadim. 4 milliondan bir joyda yo'q. Yo'q. O'zingiz qayerdan? Shu yerdan Sardobadan. Sardobadan nechi? 6. 6 Sardoba oldi. Arkadan kirganda o'ngga qarab burilamiz birinchisi. Nima bu Bek otel bormidi? Ha, bo'ldi. Bormi yana davomi? Bor. Tirikchilikmi sizniki, dehqonchilikmi? Tirikchilik. Tirikchilik. Akalar nima qilamiz? Ko'rsatamiz tirikchilikni. Men o'zi tirikchilik narx telefonda aytmasdim aka, chunki har qanaqa nima desam bo'ladi, tirikchiliklarni uncha-muncha chiqarga kelmasdi. Endi bari aytamiz, mana ular rosa zo'r ekan. Qolganlar ham shunaqami? Ha, shunday. Topib beraveramizmi? Nima desa? Bor. Akalar, bilaman, bularga ham qolmasa bermaydi, sizlar ham to'g'ri kelsa olasizlar. Qiziqqanlar birinchi qo'ylarni ko'rsanglar, keyin akani telefonini olib beraman. Mana. Mana qaranglar. Xo'sh. Mana qarang. Yurishini. Ha, bo'ldi, aka, ikkita uchtasi bular. Mana o'zi katta-katta ekan. Kattasini ko'rsatdim. Xo'p, buni necha puldan bermam dedingiz? 4 million. 4 milliondan. Bormi shuni inidan yana uyda? Bor. Nechta bor? 20 ta bor. 20 ta dona bor. Akalar nima deysizlar? Bostaverasizlarmi? Qiziqqanlar nomer qoldiramiz, aloqa chiqasizlar. Ayting nomer. 97 97 245 245 50 55 50 55 aloqa chiqasizlar. Aka, barakasini bersin, salomat bo'ling. Qarang. Endi bilaman 20 tagina. Telefon qilgan odamga 20 tani hammasini olaman desa, dastlabkasi qilib berasizmi? Qilib beraman. Qayergacha? Farqi yo'q. O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab, ha, yashang, bo'ldi. Ana endi baribir 20 tadan bo'lsa bir bizga bir 200 minglab pul chiqarib bersangiz kerak, mabodo. Men obunachilarimdan uyalmayman. O'sha bizga chiqarib berganingizni oladigan odamga berasiz. Rozimisiz? Salomat bo'ling aka. Charchamang. O'tib qolamiz Xudo Sardobaga ham. Aka, egasi kim ekan? Assalomu alaykum. Boy bobo yaxshimisiz? Charchamadingizmi? Savollaringiz yaxshimi? Haqiqatan nechta bor uyda bundan? Borishimi yo'q? Nechta bu yerda? 30 ta. 30 ta. Qo'zi qo'chqorlar hammasimi? Hammasi. Ana u hali tish buzganlari yo'q bunda. Aha, necha puldan bermadingiz? 3 million. 3 milliondan 30 ta 3 milliondan shunda qancha bo'ladi? 30 million 90 million bo'ladimi? Voy voy, akalar bitta qobil turibdi mana qaranglar. Hammasini yeyman degan og'zi bor. Aka, nima qilamiz? Necha puldan bermadingiz? Haqiqatan 3 milliondan bermadingizmi? Qo'rqitdi-ku, qayerda adres? Zomin tumani Beshko'p qishlog'i. Zomin Beshko'pdanmisiz? Voy voy, erta Isroil degan xizmatdosh bilan bor edi. Xo'p, qarang. Dehqonchilikmi, tirikchilikmi? Dehqonchilik. Bo'g'im yana uyda? Bor. Nechta bor? 15 ta bor. 15 ta donami? Ha, kam qolibdi-da. Nima qilasizlar akalar? Nomerni olib qolaymi akani? Avvalo sotilib ketadi, shu yerda bozorda ketib qoladi bugun. Bitta aylantirib ko'rsatay. Uyda lekin 15 ta bo'lsa kam ekan. Ana sizga akalar. Qo'zilarimiz. 15 ta bo'lsa uyda kam ekan-da amakijon. Yo, qo'ni qo'shida chiqadi arzonroq. Dehqonlardan, ha? Sheriklarda bor. Sheriklarda chiqarib berasiz, xudo xolasa. Akalar, dehqonni o'zidan nomer qoldiramiz. Ayting nomer. 99 99 663 663 81 72 81 72 aloqaga chiqasizlar. Amaki barakasini bersin. Mana 3 milliondan berilmaganlar. To'g'ri, sal qimmatroq bo'lishi mumkin. Savdolashasizlar. Amaki barakasini bersin. Salomat bo'ling. Akalar nima bo'pti ekan bu? Assalomu alaykum. Olindimi? Arqon yangi. Ana akam imlalla aka mana egasidir. Narxini aytsangiz bo'ldi aka, ketamiz olganingizni. Xo'p, mayli aka, barakasini bersin. Amaki necha pulga oldingiz? Assalomu alaykum. Endi sotyapmiz. Endi sotyapsiz. Necha pulga bermadingiz? 4 million 300 qilib bermadim. 43 ga. Qo'chqormi? Irg'achi. Irg'ochi. Qochgan a? Barakasini bersin. Yosh ekanda hali. Ha, yosh. Ena bola necha pul qildi akam? Assalomu alaykum. 42 bermadingiz. Tishi nima onani? Chora. Barakasini bersin. Onasi chora. Ona bola necha pul ekan? Assalomu alaykum akalar. Assalomu alaykum akalar. 58. Ona bola 58, 5 million 800 ming. Hozir. Tishi nima onasini? Chora. Aha. Bolasi? Erkak. Erkak. Bu 3-qo'zisi. 3-qo'zisi. Aha, kecha tug'ildi. 43,5. Onani 48 mana. 48. Qo'zisi katta ekan-da. Ha, barakasini bersin aka. Zo'r bo'pti. Rahmat. Assalomu alaykum. Akalar xormanglar. Nima bo'lyapti narx-navosi? 41dan bo'lyapti. 41dan berilmayapti. Aha, tishi nima ekan buni? Qo'zidan o'tganmi? Ha, o'tgan. Qo'zidan o'tgan. Bunisi tusoq, bunisi chora. Barakasini bersin. Charchamanglar, rahmat. Assalomu alaykum akam, yaxshimisiz? Otaxon, assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Amakim dadangiz emasmi? Ha, bormi? Bovingiz, ha, ushqashlik bor-da. Amakim uyda qo'yib qo'yaman davrasida. Amaki, nima deysiz? Narx qanday? Yaxshi bo'ladi. Arzon, qimmat? Ya, bo'ladi. O'zingiz uchun. Normal. Yaxshi. Nima olib keldingiz bugun? Nima bo'ladi narxdan bo'ladi? 3,5dan qilyapti. 3,5dan bir joyda, ha? Qo'zi qo'chqorlar. Bu nima, dekabrskimi yo fevraldikimi bular? Ha, bular fevral. Fevralda qilganlar, ha? Barakasini bersin. Mana. Ya, oldi, video oldi. Aka, nech puldan qilishdi? Assalomu alaykum. 3,5dan. Bularni sog'liqlaydi, qochgan, ha? Yo uyda turganmi? Yo'q, uyda turgan. Uyda turgan, ha? Hali qochmagan. Barakasini bersin aka. 3,5dan. Xo'p, bitta ana shu tarafga qarab aylanaylik, ana shu yoqqa qarab ketaylik. Assalomu alaykum. Assalomu. Rahmat aka, rahmat. O'zim bo'lsam alik. Assalomu alaykum. Akajon, qanday bo'lyapsiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Nima qildi narxlar? 3,5. 3,5dan qildi. Qo'zi qo'chqorlar. Barakasini bersin. 3,5dan. Ana. O'zim zakiryapti, o'shuning uchun atayin ikkovini olib chiqdim. Akam, assalomu alaykum. Xo'rmang. Salomat bo'ling. Nima bo'lyapti ular narx-navolar? 3 million, 3,5 million. 3,5 million. Tishi nima bular? Qo'zi. Barisi qo'chqorlar. 3 ta qo'chqor. 3 ta qo'chqor bitta sog'liq. Barakasini bersin aka. Salomat bo'ling. Aka, nima bo'ldi ular narxi? Nech puldan bermayapti? Bir joyda. 27 dan so'radi. Urg'och erkak? Hammasi erkak. 27 dan bir joyda. Barakasini bersin. 3,5ga bermaganlar, 3,5ga yana so'rashyapti. Barakasini beraversin. Akajon, assalomu alaykum. Nima bo'ldi bu? Narxi 8,5 bir joyda. Qo'zimi hali? Tish buzdimi? Ha. Barakasini bersin. 8,5mi? 8,5. Ama aka, assalomu alaykum. Nima bo'ldi buni narxi? 4 millionga. Qo'chqorcha? Barakasini bersin. Oldingizmi? 4 millionga berishmayapti ekan. Rahmat. Assalomu alaykum akam, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Nima bo'lyapti? Bergandan keyin ana shu 3,5dan qilyapti. 3,5dan bir joyda. Qo'chqorim bari? Bari qo'chqor. Bari qo'zi qo'chqor, ha? Ana sizga. Barakasini bersin. 3,5dan yo'q. Rahmat, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum ukajon. Sog'lig'ingiz yaxshimi? 5 toning. Nima bo'lyapti narxlar? 6 million. 6 millionga yo'q. Bir joyda. Yo, ha, o'zi. Ha, tishi nima buni? Eshak. Barakasini bersin. 6 milliondan. Qimmat ekan. Bozor nech pul qildi? 57 bermadingizmi? Voy voy voy, mana sizga 57 dan yo'q. Akam, qimmat emasmi 57 ga? Ha? Bo'ladi, marziydimi? Yo'q, bilamizlar. 57 dan haqiqatdan. Qarang, o'zingiz uchun bozor qanday bo'lgan? Arzon, qimmat. Toshi bozorlar. Endi o'taman aka. Qimmatroq ham bo'lgan. Bo'ldi. Aka, rahmat, salomat bo'ling. Akam, assalomu alaykum. Xo'rmanglar, nima bo'lyapti narxlari buni? Aka, 8 million 300 qilyapmiz. 8 million 300 bir joyda. Bir joyda. Aha, 4 million 150 dan. Qo'zimi ikkalasi ham hali? Qo'zi hali ikkalasi ham. Barakasini bersin aka. Zo'r. Ha. Davom etkazadi hali bu. Ha, shunday aka, suv ishga bo'lmaydi hali bular. Yemish yerib qo'yganda, yem ham bergan. Barakasini bersin. Aka, nima bo'lyapti bular narxi? 37 dan qo'zi qo'chqorlar. Barakasini bersin. 37 dan. Ana. Ko'rinyapti akalar? Kommentda fikrlarni yozib ketasizlar. Akalar, rahmat, charchamanglar. Assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Nima bo'lyapti narxlar? 26 dan. Urg'och, ha? Qo'chqor. Qo'chqormi? Ha, ana sizga. 26 dan. Rahmat, salomat bo'linglar. Akam qaysi sotildi? Assalomu alaykum. Nima? Qo'chqorchalarmi? Qo'chqorcha. Nima bo'lyapti? Qanchaga ketdi? 2 million 700 dan. 2 million 700 mingdan. Zo'rmi? Barakasini bersin. 2 million 700 dan. Amaki nech pul so'rashdi buni? Assalomu alaykum. Charchamadingiz. Nech pul so'rashdi buni? 3 million 100 dan so'rayapti. 3 million 100 dan bir joyda. Qo'chqor hammasi. Buni 39 dan bermadim. 39 dan bermadingiz. Barakasini bersin. Buni so'rg'och, ha? Ha, erkak. Hammasi erkak. Bo'ldi. Barakasini bersin. 39 ham, 31 ham. Ha, bankdan olingan. Qaysi sotildi akam? Assalomu alaykum. Nech pulga? 3 million 400 ming. 3 million 400 mingdan. Bo'ldi. Barakasini bersin. Aka nech pul qilishdi? 37,5 dan qo'shqarmidi? Qo'chqarlar 37,5 dan. Hali qo'zi, ha? Barakasini bersin. Xo'sh. Akam assalomu alaykum. Boya so'radimmi, so'ramadimmi? So'radim, ha? Barakasini bersin. Ha, boya bir so'radik. Ana shu yerdan aylanaylik, mana shu tarafda ona bolalar bo'lardi. Buni so'raganmiz. Ona bola nech pul qilishdi? Assalomu alaykum. Ona bola 6 milliondan bor ekan. 6 milliondan. Bozor nech pul so'radi? Assalomu alaykum. 4 milliondan so'rayapti. Tishi nima onalarda? Yosh qo'ychi. Yosh qo'ylar. Ana, bolasi nima ekan? Urg'ochi erkak? Erkak. 4 milliondan bermadingiz. Barakasini bersin. 4 milliondan yo'q. Biri erkak, biri urg'ochi. Hozir akajon, hozir. Assalomu alaykum akam. Ona bola nech pul qilishdi? Ona bola 4 million 800 ming. 48 qildi bermadingiz. Bola nima, urg'ochimi, erkakmi? Erkak bola. Bola erkak. Onani tishi nima? Chori. Chori. Barakasini bersin. 4,5 ga yo'q dedingiz. 48 ga. 4 million 800 ga yo'q. Barakasini bersin aka. Aka ona bola nech pul qilishdi? Ona bola nech pul so'rashdi? Aka, narxini aytib qo'ysangiz bo'ldi, ketamiz. Qiynamang. Ha, bo'ldi aka, 63. Ha, akagina. Aka rahmat, salomat bo'ling. Akam qaysi sotildi? Assalomu alaykum. Qanchaga ketdi? 42. 42, 4 million 200. Barakasi bersin, bittasimi? Ha, bitta. Bo'ldi. Rahmat. Qochgan-a? Hisob. Ha, qochgan. Barakasini bersin. Hisob. Qanchaga ketdi aka? Assalomu alaykum. Bir joydami? 33 dan, ha? Qochgan hammasi. Assalomu alaykum akam. Yaxshimisiz? Sog'laringiz yaxshimi? Tishi nima ekan, tishi? Tusoq. Tishi tusoq. Akalar rahmat, barakasini bersin. Sotib olganlar bormi? Sotib olganlar. Assalomu alaykum. Sizdanmi akam bular? Amakijon assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nechta bor bu yerda? 17 ta. 17 ta. Tishlar nima ekan bular? Tishlar barisi yosh qo'y. Barisi yosh qo'y. Bola beradi. Qochgan ham xudo xolasa. 100% bo'g'oz. 100% bo'g'oz. Ana. Nech puldan bermadingiz? 4 million 100 dan. 41 dan yo'q. Yo'q. Ha, qayerda qo'ylar? G'allar oldik. Qayerniki? G'allar oldi Baxmal Povrotdan. Ha, Baxmal Povrotdan. Bo'ldi, bo'ldi. Barakasini bersin. Salomat bo'ling. Xo'sh. Bormi yana? Bor. Tirikchilikmi, dehqonchilikmi? Yo'q, men savdogarman aka. Ha, tirikchilik deb qo'yavering. To'g'risini ayt. Savol beraveramizmi? So'raganlarga? Yo'q. Haligi o'z hammasi taniydi, olarmanlar. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Barakasini bersin. Telefon raqam shart emas. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Barakasini bersin. Aytding, semiz deydi. 20 kelsa. Assalomu alaykum. Aka, nima bo'lyapti narxlari? 2 million 700 dan ikkita urg'ochi, 3 ta erkak. 2 million 700 dan bir joyda, ikkita urg'ochi, 3 ta erkak. Buni olib qo'y, 2 million 700 mingdan. Yo, o'zlarini olmaymiz. Barakasini bersin akalar. Aka, bugun nima o'tib ketaman? Xo'sh. Assalomu alaykum. Amaki yaxshimisiz? Nechta bor? 5 ta bor. 5 ta. Nech pul qildi bermadingiz? 29 dan. Qo'chqorlarning bari? Barisi qo'chqor 29 dan. Dumi tikka tik kelgan akalar. Barakasini bersin. O'zi qo'chqorlar. Aka, nima bo'ldi narxlari? 23 dan. Barisi erkakmi? Bitta urg'ochi 23 dan. Mana sizga. Barakasini bersin. Assalomu alaykum. Amaki, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Aka nech puldan qildi buni? Assalomu alaykum. Urg'ochi erkak? Erkak. 17 dan. Bo'ldi. Barakasini bersin. Aka nech pulga oldingiz? Assalomu alaykum. Charchamadingizmi aka? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Nech pul bo'ldi? Qo'chqorchami, urg'ochimi? Urg'ochi 2 million 250, ha? 2 million 250. Akaga ham assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Nima bo'lyapti bular narxi? Ikkovini 5 qildi, 2,5. Ikkita kattani. Ikkita erkak. Aha. Bu ikkovini ikkita urg'ochi. qildi. Yo'q, ham qo'chqorcha bittasi. Bittasi qo'chqorcha, bittasi urg'ochi. Ikkovini bir joyda 3,5. Bu ikkovini 2,5 dan 5, bunisini ikkovini bir joyda 3,5. Barakasini bersin. Charchamang. Assalomu alaykum. Amaki, nima bo'lyapti narxlari? Ikkovini 5 million qilyapmiz. Urg'ochi erkak? Erkak ikkalasi. Erkak ikkalasi. Bu nima qo'zicha, kichkinacha? Kichkina qo'zicha. Nechi pulga bermadingiz buni? Buni 700 ming so'm qildim. Erkak urg'ochi? Ha? Urg'ochi erkak. Necha kun bo'ldi uni tug'ilganiga? 3 kun 4 kun. 3 kun 4 kun bo'ldi. Barakasini bersin. Egiz tug'ildimi? Egiz tug'ildimi? Ha, egiz sherik. Ha, rahmat. Sizda bormi? Aka, necha pul qildi? Necha pul qildi? 2250. Ikkovi bir joyda. Barakasini bersin. 2250. Aka, necha pul so'rashdi? Assalomu alaykum. Necha pul so'radi? Ularni 1 14,5. 14,5. Aha, erkak urg'ochi? Urg'ochi. Urg'ochi. Bunisichi? Bunisi 1 million. Bunisi 1 million 300 ming. Barakasini bersin. Semirishni o'zi ancha boshlabdi-da, bunisi dumi tikka bo'lishni boshlabdi. Ha, barakasini bersin. Salomat bo'ling. Rahmat. Amaki necha bilan qilishdi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Siz nechmisiz? Beshtasini 1 million 300 dan so'rayapti. 1 million 300 dan. 2 3 4 5. Urg'ochi hammasi. Urg'ochi. Sariqni 12 so'rayapti. Sariqni 12 so'rayapti. Bularni hali savdo bo'lgani yo'q. 1,5 million deyapti. Barakasini bersin. Barakasini bersin. Deb beruvdim-da barini. Ikkilanib turibdi. Necha puldan aka? 925 dan bo'ldi. 925 dan. Erkak urg'ochi? Urg'ochi bor. Urg'ochi hammasi. Barakasini bersin. 925 dan. Bular nima bo'lyapti akam? Bular ikkovi 1 million 700 ming qilyapti. 1 million 700 ming. Rahmat. Barakasini bersin. Assalomu alaykum. Akalar xormanglar. Nima bo'lyapti akam narxlar? 1 million 300 mingdan so'rayapti bir joyda. Bir joyda 1 million 300 mingdan. Bular erkak urg'ochi? Urg'ochi bari. Urg'ochi hammasi, ha? 1 million 300 dedingiz, ha? 200 mi? 1 million 300 ming. 1 million 300 mingdan. Barakasini bersin aka. 1 million 400 mingdan beramiz. To'rtdan bo'lsa, bitta. Bitta. Rahmat aka. Bari bo'g'oz. Bo'ldi. Barakasini bersin akalar. Rahmat. Aka, necha pul qo'shdi buni? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Necha pul qo'shdi aka? 14 qilyapti. 14. Bermadingiz. 14 dan berilmadi. Barakasini bersin. Rahmat. Rahmat senga. Aka, necha pul qilishdi? Akalar nima bo'ldi narxi? Assalomu alaykum. Aka, sog'ligingiz yaxshimi? Charchamadingizmi? Narxi 1,5 milliondan deyapti. 1,5 milliondan deyapmiz. Ha, bozor necha pul qildi? 13 berak deyapti. 13 berak deyapti. Yaxshi qilibdi-ku. Aka ayting, berding. Berding. Ha, o'zi beradilar. O'zlari ham o'zi chamani urib turibdilar. Prosta, ha, sal qo'shadi, indamay turibdilar-da. Bering 13ga topdi. Qanday? Charchamaysiz? Bor. Qanchaga bor? Bering. Bering birodar, internetga chiqib ketamiz, baribir 13 ga pishtana savdasi. Odamlar ko'rsin. Bering. Voy, mana buni qaranglar, anonsi bordi-ku, parodaliklar. Akam, assalomu alaykum. Necha pulga yo'q? Necha pulga bermadingiz? 3 million 700 ming qildi. 3 million 700 ga yo'q. Voy, bu nima paroda bu? Afg'onskiy. Ana. Voy. Barakasini bersin aka. Akam, qo'chqor necha puldan bo'ldi? Sog'lig'im, endi uzoqdan qo'chqor ko'rindi-da. 9,5 bo'ldi. 9,5 bo'ldi. Bir joyda. Barakasini bersin. Voy, zo'rka. 9,5 bo'pti bir joyda. 10 million. Aka, assalomu alaykum. Aka, necha pul? 42,5. Qo'chqor, ha? Qo'zi. Urg'ochi. Barakasini bersin. Hozir men bitta zo'r ish ko'rdim akalar. Amaki necha pul? 900 ming. Barakasini bersin. Mana buni qaranglar. Amaki, assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Nima bo'ldi bular narxi? 3,5 qilyapti. 3,5 qilyapti. Yo'q. Bu nima paroda edi? Bu ulgur? Toshkentskiy. Toshkentskiy. Kuch bilmayman deydi bu. Barakasini bersin. Bu erkak, ha? Takasi. Rahmat, salomat bo'ling. Nima bor yana? Nima bor? Mana bu yerda bor ekan. Aka necha pul qilishdi? Assalomu alaykum. 26 ga yo'q. Barakasini bersin. 2 million 600 ming. Aka necha puldan qilishdi? Assalomu alaykum. 22 dan qilyapti. 22 dan? Bir joyda necha puldan so'rashdi? 21 dan. Erkak urg'ochi? Bari urg'ochi. Rahmat, salomat bo'ling. Bo'ldi. Erkaklarni ikkalasini bitta joyda 33. Rahmat. Aka necha pul so'rashdi? 19. 19. Rahmat. 19. Sarka. Sarka. Xo'sh, nimasini ko'rsatamiz? Nimasini ko'rsatamiz akalar? Xo'p, bu yerda ko'rsatayotgan narsa qolmadi. Salgina ozroqgina vaqtlaringga rozi bo'lasizlar, sotilgandan video qilamiz. Sotilgandan video qilib qo'yamiz. Rahmat, uzr. Akalar nech puldan olinibdi? Assalomu alaykum. Nech puldan olindi aka? 5 million. 5 milliondan. Ikkalasi 2,5dan. Urg'och, ha? 2,5dan. Aha, bularchi? Bular 4 million 700 ming bo'ldi. Bir joyda. 4 million 700 ming. Barakasini bersin. Ana sizga. Xo'p, necha minut bo'pti videomiz? Voy, 40 minut video bo'pti. Vaqt ketib qoldi. Aka, Qo'chqor necha pul bo'pti? Assalomu alaykum. 57, 5 million 700 ming. Mana shunimi, kichkinanimi? Nima maktab bormading bugun? Barakasini bersin. Xo'sh, akalar, xudo xolasa sotilganlardan bir 5-10 minut mana shu yerda turishga harakat qilamiz. Soat necha bo'ldi? Soatga qaraymiz bitta. Xo'p, soatimiz oho, 8:30 bo'pti akalar. Ana sizga. Aka nech pul? Nech pul? 7 million 100. Aka nech pul? Aka nech pul? Voy. Aka navvasi nech pul? Barakasini bersin. 14 million so'm navvasimiz. Nari kichkinalar narxini bilishmabdi. Aka nech pul? 12,5. Barakasini bersin. Navvasimiz 12,5. Bo'ylari 1.30. Shaman urasizlar xudo xolasa. Plus minusi bilan. Aka nech puldan bo'ldi? Borma. Ha. Nech pul bo'ldi? 3 milliondan bo'ldi. 3 milliondan bo'ldi. Sog'liqlar, ha? Barakasini bersin. 3 milliondan sog'liqlar. Navvasda kelyaptimi? Navvasda. Ona bola sigir kelyapti, ona bola. Ukajon nech pul bo'ldi? 25,5. 25,5. Barakasini bersin. Bolasi navvascha 25,5. Qancha suti bor ekan buni? Bilmadik sana. Rahmat, zo'r. Aka nech pul bo'ldi? O'zlarini. Navvas nech pul bo'ldi aka? Aka nech pul? 16. Barakasini bersin. 16. Bo'yini 1.25, 1.33 chamasi olamiz. Ona bola nech pul ona bola? 22 million. Zo'r. Oh, mana uni qarang, mana bolachani qarang. Ey bola. Asos. Birovni moliga teginma. Ibrohim nech pul? Qaysi egasi? Aka nech pul aka? Katta aka. Ey aka, nech pul? Barakasini bersin. 8 million 400 ming. Urg'ochi 8 million 400. Xo'sh, akalar, ilojimiz yo'q, tugatamiz. Hali mashina bozorga o'tish kerak. Mashina bozorida xafa qoladi. Hali mol bozoridagilarga podishgan qilasanmi deb. Like bosdingizmi, kanalga obuna bo'ldingizmi? Biz xudo xolasa bozorga ketamiz. Kanalga obuna bo'linglar, bitta laykchani bosinglar, biz ketdik xudo xolasa.